Tolibon bayram qilmoqda. Ular Afg'onistonni olganiga bu oy 1 yil to'ldi. Lekin Tolibon qo'li ostida o'tgan bu 1 yil ko'plab afg'onistonliklar uchun nimani anglatadi? 70 kirpa mal non pishirib sotaman. Talablar bir narsa bermaydi ham, qaramaydi ham davlat. Ikkita qovun sotsak undan ushur deb keladi. Yoki bitta bodom bo'lsa, tersak sotsak qarib mardimnikini boqib o'tirib, ana undan ushur deb keladi. Ana sap bezor jon qilgan ushur deb narsa deb ber deb. Hamma bekor bo'lgan va bir tedod vazifadorlar hammasi vatandan ketgan va bir tedodlari ham bevazifa bo'lib qolgan. Bizni burqa kiyishga to'g'ri ku majbur qilgan uydan kelganimizcha institutga mahram so'raydi. Biz har daqa mahramni qadin qilayiq, mahram har kimning o'zida mas'uliyati bordi. Ba'zilarda avlodi yo'q, ba'zilarda akasi. Biz mahramni qadin qilayiq har daqa. Talablardan taqozam shiki maktabda o'qiyan ozod qilsin. Bir men emas, balki hazoron qizim bor. Zotan Taliban vakillari ham Afg'onistonga tinchlik keltirdik. Hatto iqtisodda ham yutuqqa erishdik deydi. Tamom sartosar Afg'onistonga avvalin ishki bo'lgan u amniyatdi. Har kishi istayoladiki, har joyga xohlasa o'sha yerga bora oladi, kela oladi va tojirlarimizga ko'p bir yaxshi suhulatki amniyat kelib sarmoya guzorlik qila oladi, kamalan qilib to'xtabdi. Va uning yoniga fisod sipirga borgan, ya'ni fisod hukumatni jamhuriyatga avjiga yetgan edi. Va hozir shu sipir bo'lgan. Alhamdulillah, ba'da futuhot imorat va hech bir nav mushkil yo'q, qo'mondon solarli yo'q va jamiyat ahzoblar mukammal ko'tarilgan alhamdulillah. Biroq IŞİD hamon Afg'onistonda hujumlar uyushtirib turibdi. Hatto O'zbekiston kabi qo'shni davlatlarga snaryadlar otilgan holatlar ham bor. Afg'oniston sobiq hukumati vakillari bu o'rinda Talibonning tinchlik keltirdik degan fikrlarini savol ostiga olishadi. O'zi imzolagan mulla birodar Taliblar tomonidan borib Xalilzod bilan imzolagan tavofiqnomasiga bular ya'ni ehtirom qilmaydi. O'sha tavofiqnoma asosiga aytgan edilar, hech bir terrorist Afg'onistonda joylashmaydi va hech bir terrorist Afg'onistonning to'prog'idan boshqa mamlakatga hamla qilmaydi. O'zbekiston Termizga otilgan roketlardan jiryongasiz yo Badaxshon Tojikiston tarafiga otilgan roketlardan jiryongasiz. Mana bu kabi eski qotgan non bozorlari mamlakat bo'ylab yana ko'paydi. Taliban kelganidan beri afg'on xalqining yarmidan ko'pi qashshoqqa aylandi. O'tgan sobiq hukumat davrida Afg'oniston davlat sarf xarajatining 75% xorijiy yordam va grantlar hisobidan qoplangan. Endi bu ko'mak yo'q. Shunday ekan, hamma gap Talibondami? Toliblar ko'proq G'arbni ayblashadi. Ba'd az Piruzi Imorat Islomiy Afg'oniston mutasaffona G'arb hamma ko'makoy bashar do'stlar. Afsuski, Afg'oniston Islomiy amirligi hokimiyatga kelgach, G'arb afg'on xalqiga hamma yordamini to'xtatdi. Ular nafaqat insonparvarlik yordamini siyosiylashtirishdi, balki hatto afg'on xalqining 9 milliard dollarlik pullarini ham muzlatib qo'yishdi. G'arb biz inson huquqlarini himoya qilamiz deydi. Lekin boshqa tarafdan inson huquqlarini toptashadi. Amerika va G'arb mamlakatlari insonparvarlik yordamiga siyosiy tus berishmasin va afg'on xalqining pullarini qaytarishsin. Taliban hukumatini aksar dunyo tan olgani yo'q. G'arb ularning ayollar huquqlarini keskin cheklashlarini tanqid qiladi. Biroq Taliban o'z cheklovlarini bekor qilmayapti. Hozirgi holat millionlab afg'onlar och, ishsiz va umidsiz. Afg'onistondagi bu ahvol yana qancha davom etadi? Noma'lum.